Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 50-darsimizning 3-qismida ko'rishtiribmiz. Demak, bu galgi darsimizda 21-misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyapti. Kutubxonadagi kitoblarning 50.5% o'zbek tilida, qolgan kitoblar rus tilida. Rus tilidagi kitoblar soni esa 273 ta bo'lsa deyapti. Kutubxonada o'zbek tilida nechta kitob bor deyapti do'stlar endi? Hop. Endi o'zi o'sha o'zbek tilidagi kitoblar bilan o'zbek tilidagi kitoblarni qo'shganimizda 270 taga jami shular 100% kutubxonada turgan kitoblar mana shular. Mana shular 100% ga teng, ya'ni endi 100% bo'lsa bular. Xo'p, rus tilidagi kitoblar, misol uchun o'zbek tilidagi kitoblar deylik, ikkinchisiga o'zbek tilidagi kitoblar esa nech foizga 55% ga teng ekan. Hop, demak, mana shu yerdan endi o'zbek tilidagi kitoblarni topsak, o'zbek tilidagi kitob soni kelib chiqadi, demak. Buni bunga ko'paytirsak proporsiya qilib, hop, 55 qalchida o'zbek tilidagi plus 270 teng 100 ko'paygan o'zbek tili. Demak, hop, 100 ko'paygan o'zbek tili bo'lsa, endi qalchini ochib yuborsak bu yerda, hop, 55 o'zbek tili plus 270 ko'paygan 55 teng 100 ga. 100 ta o'zbek tiliga. Xo'p, endi mana bu 55 ta o'zbek tilini bu yoqqa olib o'tib 100 ta o'zbek tilidan ayirsam, xo'p, 45 ta o'zbek tili qoladi, demak. 45 ko'paygan o'zbek tili teng bo'ladi 270 ko'paygan 55 ga. Xo'p, endi mana bu balam, mana buni 9 ga bo'lib borsam, bu yerda 30 qoladi. 30 ko'paygan 55, bu yerda esa 5 qoladi 9 ga bo'lib borsam. Mana bu 5 bu bilan ketsa, bu yerda 11. Demak, o'zbek tili teng bo'lar ekan 11 ko'paygan 30 ga. Xo'p, 11 ni 30 ga ko'paytirsak 330 ga teng do'stlar. Demak, 330 ta o'zbek tilidagi kitoblar bor ekan u yerda. Bu esa mana Y javobda keltirilgan. Xo'p, 22 misolimizda aytilyapti. Qutiga 12 kg massali yuk joylandi deyapti. Agar deyapti, qutining massasi yuk massasining 25% ni tashkil etsa deyapti. Qutining massasini toping. Ya'ni qutining massasi teng ekan ana shu 12 kg'lik yukning 25% ga. Bu degani 25 taqsim 100 degani. Mana shuni bir-biriga ko'paytirib qo'ysak, demak javobimiz kelib chiqadi. Bunga buni bo'lsak 4, 4 ni 12 ni 4 ga bo'lsak 3. Demak 3 kg bo'lgan ekan qutining massasi. Bu esa mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, 23-misolimizda bu yerda aytilyapti, ekin maydonining 180 gektariga paxta. Xo'p, 60 gektariga esa sholi ekildi deyapti. Sholi maydoni paxta maydonining necha foizini tashkil etadi? Xo'p, o'tgan nimalarda sizlarga ko'rsatgan edim, misal boshqacharoq yo'l bilan ishlangandi bu usullar. Endi misal boshqacharoq ishlayman bu safar esa osonroq yo'lda, ya'ni 180 gektarga paxta ekilgan bo'lsa, mana shuni 100% deyin. Mana shu ekilgan paxtani. Xo'p, 60 gektarga x foiz deyin buni. 60 gektarga ekilgan sholini. Mana shu yerdan proporsiya qilsam, mana shu necha foizini tashkil etishi kelib chiqadi do'stlar. Xo'p, x ni 180 ko'paytiraman. 180 ko'paygan x teng bo'ladi 60 ko'paygan 100 ga. Demak, 180 ni 60 ga bo'lib yuborsam 3 ga teng. Demak, x teng 100 taqsim 3 ga. Xo'p, 100 ni 3 ga bo'lsam, xo'p, 33.99, demak 1. 33.1 taqsim 3 ekan. Ya'ni bu esa mana A javobda keltirilgan do'stlar. Xo'p, 24-misolimiz. Noma'lum sonning 36% deyapti. Misol uchun noma'lum sonni n deyin. Mana shu noma'lum sonning 36% degani 36 taqsim 100 degani u ko'paytirilgan. Bu teng ekan, xo'p, 80ning 45% ga. Ya'ni 80 ko'paygan 45 taqsim 100 degani bu. Mana shunga teng ekan. Noma'lum sonni toping deyilyapti do'stlar. Mana bu yuzlar qisqarib ketsa bu yerda, xo'p, mana 36 bilan buni
9'ga bölüb yorsam 45 ne bu yurda? 5 de bu yurda ise 4 de. Demek 80 bölünen 4 kesilir. Bu yurda 20. Abi 20'ni 100'ye köpeytirsem 20'ni 5'ye köpeytirsem 100'ye teng. Demek 100 iken normalim son dostlar. Bu yerde bu ise bana Y cevapta keltirilgen. Abi 25. misalımızda aytilyapti. Go'sht qaynatilganda deyapti, o'z vaznining 40% yo'qotadi, ya'ni 60% qolar ekan. Xo'p, 6 kg pishgan go'sht olish uchun deyapti, qancha go'sht qaynatish kerak? Misol uchun, xo'p, 100% deylik. Ana shu. Sol qozonga solishimiz kerak bo'lgan X go'shtni dastlabki holatini. Endi 6 kg bo'lgan 60% go'sht hosil bo'lar ekan, ya'ni 40 ketsa 60 qolyapti. 60% go'sht qolar ekan. Mana shu yerdan proporsiya qilsak endi 60 ko'paygan x teng bo'ladi 100 ko'paygan 6 ga. Hop, mana bu bitta 6 mana bundan kelsa bu yerda 10 qoladi. 10 mana bitta 0 bilan kelsa, demak x teng 10 qolar ekan. Bu esa 10 kg go'sht qozonga solishimiz kerak ekanligini bildiradi aziz do'stlar. Hop aziz dostlar, 26. misolimizda aytilyapti, ushbu sonlar ayirmasining 10% toping. Demak, bu nima degani? 5 ni 2 ko'paytirsak 10, 3 ni qo'ysak 13. 13 taqsim 5 dan ayirganman, 1 taqsim 2 nida mana shu chiqqan natijaning 10% topaman degani, bu degani 10 taqsim 100 ni ko'paytirib qo'yish kerak degani do'stlar. Mana shuni hisoblash kerak demak. Hop, umumiy araj bersam bunga 2 tegadi, bunga esa 5 tegadi. Hop, 2 ni 13 ga ko'paytirsam 26, 26 dan 5 ketsa 21 taqsim 5 kerak, 10 bo'lib qoladi. Bu degani 10 taqsim 100 degani. Hop, mana bu 10 lar qisqarib ketsa, 21 ni 100 ga bo'lsak 0.100 dan 21 ga teng do'stlar. Demak 0.121 ga teng ekan aziz do'stlar. Bu esa mana Y javobda keltirilgan aziz do'stlar. Hop, 27. misolimizda ham xuddi shunga o'xshash, paxtadan deyapti, 30% tola olinadi. Olinsa deyapti, 60 tonna tola olish uchun deyapti, qancha paxta kerak bo'ladi? Hop, misol uchun qaraymiz. O'zi dastlab X kilogram paxtani 100% deyin, boshlang'ich holatidagisi, hech qanday hech narsa olinmagan holatini. Hop, bundan endi 60 tonna, ya'ni 60 tonna bo'lgan 30% ni to'la olaylik. 30% ga tenglayman buni. Mana shuni proporsiya qilaman. 30 ni x ga ko'paytirsam 30 x teng bo'ladi 60 ko'paygan 100 ga. Hop, 60 bilan 30 ni qisqartirsam bu yerda 2, demak x teng 200 200 tonna paxta solish kerak bo'larkan do'stlar, 200 tonna. Demak 200 tonna degan javob bo'larkan aziz do'stlar. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Xo'p, 28. misolimizda ham boyagi misol bilan bir xil, faqatgina bu yerda yig'indisining 25% ni toping deyilgan. Xo'p, 6 ni 2 ga ko'paytirsam 12, 7 ni 5 ni qo'ysam 17 taqsim 6 dan 6 ga qo'shar ekanmizda 1 taqsim 2 ni va mana shundan chiqqan natijani ko'paytirar ekanmiz 25 taqsim 100 ga. Hop, tenglik. Bunga umumaraj bunga 3 tegadi. Hop, 3 tegsa mana bu qo'shiladi bunga. 17 ga 3 ni qo'shsak 20. Demak 20 taqsim 6 mana bu bilan buni qisqartirsam bu yerda 4 qoladi. Demak 1 taqsim 4. Ko'paytiramiz. Hop, mana bu bilan buni bo'lib yuborsak, bu yerda 5 qoladi, demak 5 taqsim 6 ga teng ekan. Bu esa mana D javobda keltirilgan ekan aziz do'stlar. Mana bu yerda 6 bor. Hop. Hop, 29. misolimizda aytilyapti, 21 kg shakar deyapti va 129 kg boshqa mahsulotlardan muzqaymoq tayyorlanadi deyapti. Shakar muzqaymoqning necha foizini tashkil etadi deyapti? Hop, qaranglar, 21 shakar qo'shilgan boshqa mahsulotlar, ya'ni yig'indisini 100% deyin. Mana shuni. Hop, 100% ga teng desam, hop, shakar necha foizni tashkil etadi deyapti? Ya'ni shakarimiz 21 kg, 21 ni esa x% deyin. Proporsiya qilsam, x ko'paygan 21, x ko'paygan 21 + 129. Hop,
Bu teng 100 ko'paygan 21 ga. Endi bunga buni qo'shsam 21 ga 129 ni qo'shsam 150 ga teng. 150 ko'paygan x teng bo'ladi 100 ko'paygan 21 ga. Hop, endi mana bitta 0 bilan mana bitta 0 ketsa, ikkalarini 5 ga qisqartirib yuborsam, bu yerda 2, bu yerda esa 3 qoladi. 3 ni mana bunga bo'lsam 7. 7 ni 2 ga ko'paytirsam 14. Demak 14% ni tashkil etar ekansiz do'stlar. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, 30-chi misolimiz. Bu yerda aytilyapti, sayyoh muayyan masofaning 70% ni poyezdda. Hop, 29.8% ni paroxodda bosib o'tgandan keyin yo'l oxiriga yana 200 metr qolganini hop, sezibdi sayyoh poyezddan necha kilometr yo'l bosgan. Endi qaraymiz, mana bu o'sha sayyohni bosib o'tish kerak bo'lgan S yo'l deylik. Endi ana shu S yo'l jami teng ekan bu yerda. Birinchi 70% ni ana shu yo'lning 70% ni yuribdi poyezdda. 70 taqsim 100 degani bu. Hop, ikkinchi navbatda plus. Keyin u yana 29.8% ya'ni 100 taqsimi 100 ni ham S ni bosib o'tibdi paroxodda. Yana qo'shimcha nima bo'pti? 2200 metr qolibdi, ya'ni o'shanga yetmasdan. Demak, 200 ni metr bo'lganligi uchun uni bo'laman 1000 ga, shunda kilometrga aylanadi. Hop, mana shularning yig'indisi nimaga teng? Butun bosib o'tgan yo'liga teng aziz do'stlar. Mana shundan foydalanib biz topamiz endi. Hop, endi mana bu 70 ga 29 ni qo'shamiz bu yerda. S teng telefon kelib qoldi hozir. Hop, qayerdan kelgan degan 70 ga 29 ni 8 ni qo'shsak, hop, 99 u 10.8 ga teng, demak 99 u 10.8 taqsim 100 S ga teng demak bular do'stlar. Va plus mana bu 2 ta 0 bilan bu 2 ta 0 qisqarsa 2 taqsim 10 qoladi bu yoqda. Hop, endi mana buni tenglikning bu yoqqa olib o'taman va olib o'tib turib umaraj bersam 100 S bo'ladi. Minus 100 S minus 99 8 S bo'ladi. Bu taqsim 100. Bu teng 2 taqsim 10 ga. 10 ga teng 100 qildim. 2 taqsim 10 demak. Mana shunga teng. Hop, endi 100 dan 99 onda 8 ni ayirsam, bilamiz 0.2 ga teng. 0.2 S. Endi mana bu 100 ni bu yoqqa olib o'tsam, teng bo'ladi 200 taqsim 10 ga, proporsiya qilib ko'paytirib borsam. Mana bu bilan mana bu qisqarib ketsa, S bo'ladi teng 200 taqsim 0.2 ga. Hop, 2 ni virgulni yo'qotish uchun mana bitta 0 qo'shaman. 200 ni 2 ga bo'lsam, endi 100 ga teng. Demak, butun yo'l 100 kilometr ekan, butun yo'l. Demak, u 70% ni poyezdni bosib o'tgan, bizdan poyezdni bosib o'tgan yo'lni so'rayapti. Poyezdni bosib o'tgan yo'l teng 100 ko'paygan 70 taqsim 100 ga. Teng bo'la 100 la qisqarib kelsa, demak, 70 kilometrini poyezdni bosib o'tgan ekan bu sayyoh. Demak, bu esa mana B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Demak, do'stlar, shu yerda darsni yakunlaymiz. 31-chi misolni kelgusi darsimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ungacha esa xayr, sog'omon bo'linglar.